Bugün 13. ay turmuş ortağım Azimcan'ın işi Oli sotta karazı. Lekin sot adaletli hüküm çıkarmadı. Men sottan narazıma. Soat birlerden ötkende işte yukarı Oli sotke vardı. Borsak kim yok iken, toplantıları yok iken karşı taraflar. İçkerge girdi bemor. Ondan ki biz içkerge girer sözlerin yanında otursak birden bakır çakır. Aşına kadar boşlanıp gittik. Keyin bilişe çakırıldı. Yine ki anca vakit devam etti bu narsa. Ondan ki o topolan ağızlar ölçtü. Keyin sotka girişteyem sotka girdik. Sotka girgende aşı karşı taraflar yani aşı vacahat aşı bunu aldın. Kandı olsa üçünde topolan toz. İçkerge girip bakır çakır. Oturgen diyen bir ne desem. Normal bir Özbekçesi bir sot yaxshi bo'lgani yo'q baqir chaqir shunaqa harakatlar bilan bo'ldi. Valeriy Ahmetovich gapirsa ham uni ham sen 10 yildan beri yuribsan hali ham palonchi gun deb To'lokan Asananiyni ham sen ham hali ham yuribsan palonaqa deb uni nomiga yomon haqoratli so'zlar bo'ldi. Meni nomimga ham kim gapirsa advokatlar nomiga haqoratlar yomon so'zlar bo'ldi. Ishqilib sart sart sartib turib shunaqa gaplar bo'ldi. Ishqilib endi hamma tomosha bo'ldi. Lekin bunda qaraganda sot sotday bo'lish kerak. Kim masalan sot zalida hech kim to'polon qilish kerak emas, ochiqcha gap gapirish kerak emas. Ular sot zalidan chiqarib tashlagan yo'q, hech kim unaqa tartibga bo'ldi bo'ldi deb qo'yib o'zlaricha o'rtoq qatorlarda militsiyalar turdi, sotdagilar turdi. To'polonli bo'ldi-da sot. Olib kelingan sotlar uni o'sha sotda hamma gapini aytib bo'lgan unga biz shu paytda haligi oxirgi soti bo'ldi-yu yuqori oliy sotda shunda biz hamma gapini eshitganmiz gapini aytib bo'lgan degan qarorga kelishib kelishi shartnoma deb deyishdi. Uni sog'lig'i yaxshi emas. Rosa ozib ketgan, yoshi 70 ga kelyapti. Davleniyasi yaqinda men koloniyani telefon orqali har 1 yilda 2 marta limiti bor o'sha orqali gaplashganimda ukol olyapman davleniyam ham 70 ga 60 ga tushib ketibdi dedi. Qanaqa ahvolda bo'ladi? Hozir tashqarida yurgan 70 yoshli cholda ahvoli qanaqa bo'ladi? Turmada o'tirgan odamni ahvoli qanaqa bo'ladi? Endi bu yog'ini hamma tushunsa bo'ladigan darajada ahvoli yaxshi emas. O'zim hozir bozor qo'rg'onda yashaganimga yolg'iz yashashga ham o'rganib qoldim. Endi nimadan qo'rqaman? Olloh bor menga, Olloh hamroh. Hech narsadan qo'rqmayman. Qo'rqib turganim yo'q. Bolalarim o'sha iyun voqeasidan oldin ancha ancha yillar esir davrlarda ishxonalarga Toshkentga o'qishga borishib, maktablarda o'qishib, o'sha yerlarda o'qishlarda o'qishib, o'sha yerlarda uylar qurishib, oila qurishib yashashyapti. Ular qizim har yili kelib turadi, mana koronavirus sababli kelolmayapti. Agar koronavirus bo'lmaganda bolalarim ham sudga kelib qatnashgan bo'lardi.